Assalom deganda sayrar bulbullar, assalom deganda alik olursiz, tort va gulni qabul qilursiz, onajon. Marhamat. Tinchlikmi? Quyosh qayerdan chiqdi? Hayot ajoyib ne'mat, ota. Uning har bir lahzasidan biz bahramand bo'lishimiz kerak. Nega ishlayapsiz? Qani keling. Mana men borman-ku, ota. Men bajaraman. Marhamat, tusha qoling. Keling. Kela qoling. O'g'il shu payt kerak bo'ladi, ota. Sizlar kiringlar, noz-ne'matlardan bahramand bo'lgaysiz. Mana men burchimni ado etguyman. Qani marhamat. Sen menga begona emassan. Men senga begona, begona. Sen menga begona emassan. Men senga begona, begona. So'zlar asal. Menimcha, bitta yarimtasini sevib qo'ygan.